I rather would have no Quran at all, as we in Holland at least. I would, if I would become the Prime Minister of the Netherlands next year, after I would win the elections, close the Dutch borders for immigrants from Islamic countries immediately. Migrantlarni haqoratlagan va Qur'onni taqiqlashni taklif qilgan. Nexit, ya'ni Niderlandiyani Yevroittifoqdan olib chiqish tarafdori sanalgan o'ta o'ng siyosatchi Geert Wildersning partiyasi parlament saylovlarida g'olib chiqqan. Ammo u hali bosh vazir bo'lishi aniq emas. Uning g'alabasi Yevropa siyosatida o'ng va o'ta o'ng partiyalarning o'sib borayotgan mashhurligi bilan tavsiflangan tendensiyaning davom etishi bo'ldi. Ammo Niderlandiyadagi siyosiy tizim shunday tuzilganki, partiyaning bu g'alabasi Wilders bosh vazirlik kursisini egallashini kafolatlamaydi. Wilders anchadan buyon Niderlandiyaning o'zida ham, xorijda ham mashhur siyosatchilardan sanaladi. Uning otashin nutqlari, muhojirlar va islom diniga qarshi bayonotlari, shuningdek salkam 30 yildan buyon sochini oqqa bo'yab kelishi unga Niderland Trampi laqabi qo'yilishiga sabab bo'lgan. Ammo barcha, jumladan Wildersning o'zi ham butun siyosiy faoliyatini muxolifatda o'tkazishiga to'g'ri keladi deb ishonardi. U 2010-yilda hukumatga kirishga yaqin bo'lgandi. O'shanda uning partiyasi hozirda hokimiyatdan ketayotgan Mark Rutte tomonidan shakllantirilgan hukmron koalitsiyani qo'llab-quvvatlagandi. Ammo Wilders o'sha vaqtdagi ma'muriyatga rasman qo'shilmagan va hatto 1,5 yil o'tib, byudjet masalalaridagi kelishmovchiliklar tufayli ushbu ma'muriyat iste'foga chiqishiga erishgandi. O'shanda Rutte hukumati byudjet taqchilligini qisqartirishni va pensiyaga chiqish yoshini 1 yilga oshirishni istagandi. Islom diniga qarshi qat'iy pozitsiyasi Wildersni nafaqat asosiy partiyalardan uzoqlashtiradi, balki uni radikal kuchlar nishoniga aylantiradi. Shu tufayli Wilders qariyb 20 yildan buyon politsiyaning 24 soatlik himoyasi ostida yashab keladi. Shu bilan birga u hech qanday tahdid uni jim bo'lishga majbur qila olmasligini ta'kidlaydi. Wilders bu saylovda Haga meriyasida ovoz berdi. Bu yerga u bahaybat qo'riqchilar qurshovida keldi. Bungacha bino sinchiklab tekshirib chiqilgandi. Aytish mumkinki, asosiylardan biri. 2009-yilda Britaniya hukumati jamoat totuvligi va jamoat xavfsizligiga tahdid solishini bildirib, uning mamlakatga kirishini taqiqlagandi. Uni Lordlar palatasi a'zosi va Birlashgan Qirollik Mustaqillik partiyasining sobiq yetakchisi Lord Pearson taklif etgandi. O'shanda Wilders Qur'on qattiq tanqid qilingan 17 daqiqalik fitna filmini namoyish etishi rejalashtirilgandi. Bu safargi saylovlar arafasida Wilders o'z saylovchilari doirasini kengaytirishga urinib ko'rdi va hamon mamlakatni islomlashtirishga qarshi bo'lsa-da, konstitutsiyaga zid keladigan hech qanday harakat qilmasligini aytdi. 2014-yilda u kelib chiqishi Marokashlik bo'lgan odamlarni haqoratlashda aybdor deb topilgandi. Haagadagi mitingda u yig'ilganlarga qarata 3ta savol yo'llaydi. De tweede vraag is, misschien nog belangrijker. Willen jullie meer of minder Partij van de Arbeid? Ular Yevroittifoqning roli kamaytirilishini xohlashadimi? Ular Mehnat Partiyasi PVDA'ning siyosatdagi roli kamaytirilishini xohlashadimi? Va ular mamlakatda hamda jumladan Haagada Marokashliklar kamroq bo'lishini istashadimi? Olomon bu 3 savolning barchasiga kamroq deya hayqirib javob qaytargandi. Sudda Wilders barcha marokashliklarga emas, faqat jinoyat sodir etuvchi, ishlamaydigan va davlat tayinlagan nafaqa hisobiga kun ko'ruvchilarga qarshiligini aytadi. 2016-yilda unga qo'yilgan ayblovlar olib tashlanadi. 2017-yilgi saylov kampaniyasida u mamlakatdagi ayrim marokashliklarni chiqindilar deb ataydi. Agar hech qanday kutilmagan hodisa ro'y bermasa, joriy yil oxirida Wilders mamlakat parlamentida eng ko'p vaqt ishlagan deputatga aylanadi. U birinchi marta 1998-yilda o'ng markazchi Ozodlik va demokratiya uchun xalq partiyasidan saylanadi va avvaliga hozirgi bosh vazir Rutte'ning siyosiy ustozi vazifasini bajaradi. Wilders Isroilning ischil tarafdori va Niderlandiyaning Yordan g'arbiy sohili Ramallohdagi diplomatik vakolatxonasini yopib, elchixona Quddusga ko'chirilishini yoqlaydi. U o'z fikrini Londra va ixcham ifodalashni qoyilladi. Bu fikrlar qanchalik ziddiyatli bo'lmasin, biz murosasizlarga uzoq vaqt murosa qildik. Biz murosasizlarga murosasiz bo'lishimiz kerak.
badbo'y muammolarni qorong'i burchakka yashirib qo'ygan bilan hit hech qayerga yo'qolmaydi. Men o'ngchi ham, so'lchi ham emasman. Men oddiy odamlar va ularni tashvishga soladigan muammolar haqida qayg'uraman. Bu uning ayrim retorikalari. Aytishlaricha Wilders siyosatdan tashqarida mehribon kishi va hatto siyosiy raqiblari bilan yaxshi munosabatlar o'rnatgan. Uning ikki mushugi bor, Snute va Pluse. Ularning X ijtimoiy tarmog'ida 23 mingdan ortiq obunachiga ega o'z akkaunti bor. Ozodlik partiyasi va uning yetakchisi bir tanganing ikki tomonidek. Wilders o'zining otashin nutqlarida aytgan hamma gaplar u yoki bu shaklda partiyaning saylovoldi manifestida aks etgan. Uning asosiy nuqtalariga qisqacha nazar tashlash shuni ko'rsatadiki, Wildersning saylovoldi kampaniyasidagi ancha mo'tadil bayonotlariga qaramay, partiya siyosatining umumiy yo'nalishi o'zgarishsiz qolgan. Bu Yevropadagi o'ng populistik partiyalarga xosdir. Ozodlik partiyasi quyidagilarning tarafdori. Kuchliroq va mag'rur Niderlandiya, qaysiki Niderlandlar yana qadr topadigan mamlakat. Omad izlovchilar uchun mamlakatni yopish, Niderlandlar diskriminatsiyasiga chek qo'yish, ularga turar joy ajratishda ustuvorlik berish, xalqaro moliyaviy yordamni to'xtatish, Niderlandiyaning sariq chaqasi ham Bryussel, Italiya, Afrika yoki yana qayergadir ketmasligi kerak. Yevropa ittifoqidan chiqish, biz chegaralarimiz, pullarimiz va qonunlarimizni nazorat qilishimiz kerak. Bu masalada referendum o'tkazish majburiy. Ayni vaqtda mamlakat aholisining aksari Yevropa ittifoqidan chiqishni istamaydi. Ammo Ozodlik partiyasi koalitsiya hukumatiga kirsa, ushbu bandni talab qiladi. Niderlandiya tarixi va madaniyatiga dunyoviy qadriyatlari bilan ustuvorlik berilishi kerak. Agar sizga bu yoqmasa, unda keting. Bizning an'analarimizdan qo'lingizni torting. Svarte Pet, Qora Pit, Santa Klausning yordamchisiga tegishli so'zlar. Rojdestvo va Pasxa qoladi. So'l siyosiy faoliyatning barcha turlari, jumladan gender me'yorlari, iqlim jinnaligi va xilma-xillik to'g'risidagi bema'nilik kabilarni davlat tomonidan moliyalashtirish va subsidiya berishni to'xtatish. Hukumat axborotini arab va turk tillarida berishni to'xtatish. Mana shu bandlar. Ro'yxatga shuningdek vazirlar, mamlakat parlamenti va Yevroparlament deputatlari maoshlarini 20%ga qisqartirish, qirollik oilasini majburiy soliqqa tortish va ular uchun ajratiladigan xarajatlarni 20%ga qisqartirish, qo'shimcha qiymat solig'ini kamaytirish, pensiya yoshini kamaytirish va pensionerlar uchun imtiyozlarni kengaytirish kabilar kiradi. Shunday turli tuman va'dalar Ozodlik partiyasi saylov yakunlariga ko'ra birinchi o'rinni egallab, Niderlandiya partiyasidagi 150 o'rindan 37-tasini o'ziniki qilishiga olib keldi. Bu fakt emas. Qolaversa, Ozodlik partiyasining saylovlardagi misli ko'rilmagan g'alabasi u va Wildersning siyosiy mag'lubiyatiga aylanib ketishi ham mumkin. Hozirda partiya 37 o'ringa ega. Ko'p, ammo sehrli raqam hisoblanadigan 76-tadan ancha kam. Hukmron koalitsiya o'z siyosatini amalga oshirish uchun kamida shuncha o'ringa ega bo'lishi lozim. Azaldan Niderlandiyaning siyosiy manzarasi juda ko'p parchalarga bo'lingan. Saylov qonunchiligida partiyalar parlamentga kirishi uchun chegara yo'q. Kamida 60 ming kishining ovozini olgan istalgan partiya unga kirishi mumkin. Koalitsiya hukumati, masalan, Britaniyadagi kabi istisno emas, balki norma hisoblanadi. NATO'ning keyingi bosh kotibi bo'lishni ko'zlagan Rutte iste'foga chiqayotganini e'lon qilgandan so'ng, uning rahbarligidagi Ozodlik va Demokratiya xalq partiyasidan nomzodlar ro'yxatini Turkiyada tug'ilgan Dilan Yeshilgöz Zegreus boshqarmoqda. U kelib chiqishiga ko'ra muhojirlarga mansub bo'lsa-da, immigratsiyani qisqartirishni yoqlaydi. Saylovoldi so'rovlariga ko'ra partiya 18% ovoz bilan birinchi o'rinda edi va uning o'zi ham Niderlandiya tarixidagi ilk ayol bosh vazir bo'lishga intilayotgandi. Amalda esa partiya parlamentdagi 24 deputatlik o'rni bilan faqat 3-chi o'rinda qoldi xolos. Ovoz berish boshlanishidan oldin Yeshilgöz Zegreus Wilders bilan ishlashga tayyorligini, ammo uning qo'li ostida ishlamasligini aytgandi. Ya'ni u raqibi bilan koalitsiya tuzishga qarshi emas, faqat bosh vazirlik lavozimi berilishi sharti bilan. To'g'ri, saylovdan keyin u bir necha marta retorikani o'zgartirdi va endi koalitsiyaga kirish masalasi barcha hamkasblar bilan birgalikda hal qilinishini aytmoqda. Ayni vaqtda Ozodlik partiyasi uchun fermerlar va fuqarolar harakati 7 va ultra o'ng xristian ittifoqi 3 ovoz va'da qilgan, ammo 47 o'rin ham yetarli bo'lmasligi aniq.
Yevroittifoqning sobiq komissari Frans Timmermans boshchiligidagi Sol Allianz 25 deputatlik mandati bilan 2-chi o'rinni egallagan. Wilders bu alliansdan hech narsa umid qila olmaydi. Chunki sollar saylovdan oldin ham u rahbarlik qiladigan hukumat bilan hech qanday umumiyligi bo'lmasligini, Niderland demokratiyasi va qonun ustuvorligini himoya qilishda davom etishi, mamlakatning barcha aholisi kelib chiqishidan qat'i nazar tengligini ta'minlash uchun kurashchini e'lon qilishgandi. 4-o'rinni esa 20 mandat bilan yaqinda tuzilgan yangi ijtimoiy shartnoma partiyasi band etgan. Uning rahbari Peter Omzik hukumat rahbarligiga da'vogarlik qilmaydi, ammo koalitsiya tuzilishida hal qiluvchi ovoz bo'lib chiqishi mumkin. Omzik ham saylovdan oldin Wilders bilan birga ishlamasligini bildirgandi. Ammo o'z partiyasi qayd etgan yuqori natijadan keyin variantlarni ko'rib chiqishga tayyorligini aytdi. Bu ba'zilar uchun, masalan, Niderlandiya siyosatiga ixtisoslashgan jurnalistlar uchun qiziqarli bo'lsa-da, amalda uzoq va murakkab kechadigan jarayon. Hozirda barcha manfaatdor tomonlar kimda 76 o'rinni to'plash imkoniyati borligini ko'rib chiqish uchun arifmetika mashqlari bilan mashg'ul. Barchasi parlamentning yangi deputatlari kabinetni shakllantirish uchun yig'ilishidan boshlanadi. Bu jarayon parlament saytida murakkab va hayajonli deb ta'riflangan. Har bir siyosiy partiyaning birinchi ishi razvedkachi, ya'ni qalin siyosiy o'rmonda so'qmoq qidiradigan odamni tayinlash bo'ladi. U muzokaralarning dastlabki bosqichini o'tkazadi. Keyin parlament informatorni tanlaydi. 2012-yilga qadar uni monarx tayinlardi. Uning ishi koalitsiyaning ehtimoliy tarkibi va koalitsiya kelishuvi mazmunini belgilash bo'ladi. Qoidaga ko'ra, bu vazifa manfaatdor tomonlarning hech biriga a'zo bo'lmagan, uzoq muddatli va benuqson siyosiy faoliyat tajribasiga ega shaxsga topshiriladi. Agar barcha kelishuvga erishsa, koalitsiya kelishuvi tuziladi va imzolanadi. Yangi hukumat o'z rejalarini parlamentga bayon qiladi. So'ngra ishonch votumi bo'yicha ovoz berish bo'lib o'tadi. Bordiyu kelishuvga erishilmasa, informator iste'foga chiqadi va barchasi qaytadan boshlanadi. Bu jarayon abadiy davom etishi mumkin. Chunki koalitsiyaga kirishi mumkin bo'lgan har bir partiya o'z saylov manifestini koalitsiya kelishuviga kiritish va vazirlik lavozimlarini egallash uchun kurashadi. Iste'foga chiqayotgan Mark Ryuttening hukumatini shakllantirishga 271 kun vaqt ketgan edi. Niderlandiya parlamentidagi partiyalar soni inobatga olinsa, koalitsiyani shakllantirish saylovlarning o'zidan ko'ra muhimroq bosqich bo'lishi mumkin. Tahlilchilarning aksari yangi kabinet 2024-yil yarmidan oldin paydo bo'lishini kutmayapti. Bungacha esa mamlakatni Mark Rutte boshqarishda davom etadi. Wilders Vengriya bosh vaziri Viktor Orbanni siyosiy yo'nalishini qo'llab-quvvatlaydi hamda Ukraina Yevropa ittifoqi va NATOga qabul qilinishiga qarshi. Orban birinchilardan bo'lib Wildersni g'alaba bilan tabrikladi. O'zgarishlar shamoli esa boshladi, deya yozgan edi u. Wilders shuningdek Niderlandiya Ukrainaga taqdim etayotgan harbiy yordamni mamlakat ichida harbiy salohiyatni mustahkamlash va kengaytirish uchun ham ishlatish mumkin deb hisoblaydi. Keng ko'lamli urush boshlanganidan buyon Niderlandiya Ukrainaning yirik hamkorlaridan biriga aylangan. Kiel xalqaro iqtisodiyot instituti ma'lumotiga ko'ra, mamlakat Ukrainaga qariyb 2,5 milliard yevro miqdorida harbiy yordam va 1 milliard dollar moliyaviy yordam ko'rsatgan. Mark Rutte boshchiligidagi Niderlandiya hukumati Ukrainaga keyingi yil yana 2 milliard dollar miqdorida harbiy yordam yetkazishni va'da qilgan. Yangi koalitsiya shakllantirilishi davom etar ekan, Niderlandiyaning Ukrainaga munosabati o'zgarmaydi. Undan keyin esa bu hukumat tarkibiga bog'liq bo'ladi. Agar Wilders bosh vazirlik o'rnini egallashga muvaffaq bo'lsa ham, uning koalitsiyadagi hamkorlari Ukrainaga yordamni qisqartirishni yoqlashi fakt emas. Shunday ekan, Kiyev sabr qilib kutishi kerak bo'ladi.